20 yillik qolinga yangi hayot baxsh etish jarayoni. Qo'l bilan to'qilgan bu qolinlarning ayrimlari eskirsa ham o'z bahosini yo'qotmaydi. Ayrimlari osori atiqaga aylanadi. Ularni shaharlarni tutadigan bog' qarorlarga qurishga tayyorlaymiz. Endi ishlar bo'yicha palari bularni bo'kirli bilib, nimalarni qiladi, shushdan keladi. Sorber baz banklari bo'lib, ular ulaladi, boksa bo'lib, sonra undan narosini bozorga qurishga tayyorlaydi. Nodir deyarli butun umrini qolin sohasida bag'ishlagan. U eski qolinni asl holiga qaytarish uchun butun mahoratini sarflamoqda. Xonavalardan olamiz, masalan, molchaya birontani ba'zi keladi, oshnamiz chatal biladi, ular yuvmaydi, olib keladilar bizdan oldizga. Sonra bizdan oldizdan toza qolin olib ketadi. Buni sonra bizda bayhisob distudiga, sonra boshqalarga buni sotamiz. Ardoroq. Ana endi shu ikkinchi qo'l qolinlarni bozori qanday? Bozori o'sha hamma narsaning bozori zaif shukullar. Ko'p zaif bozorlar. Bozorlar unda sayib proshat yo, niyamasi bo'l, nikunasi yo. Maqsad bela bozam shukrar olati yo. Qancha yil bo'ladi ishlayapsiz? Qayerdan boshladingiz? Buni taqriban 20 yildan beri boshlagan bizlar. 20 yildan beri ana shu kisbda bizlar. Pokollik qilamiz, olamiz, sotamiz, ana shu vazifamiz. Qancha qollarni pokollik qildi, qancha qollarni proshatda tayladi yoshnam. Qima shu kisbda kamolda har qaysi barobar kelsa bizlar yoshnam mana shu qolning hisob bo'lsa, bizga dirg' etmaydiz. Og'ir ishmi? Og'ir ish qilay. Nimasi og'ir? Og'ir mana ustimni ko'tarmoq, ba'zisi qiyinroq, o'shun katalari bor, ranglamoq bor. Buni masalan pokollik bor, ana shular xil og'ir tushadi. Yillar davomida boshqa birovning uyini bezatgan bu qolin endi Nodirning mahoratlari tufayli keyingi mushtariga sotilishga tayyorlanmoqda. So'nggi bir necha yil jarayonida sekinlashgan qolin bozori endi ichki va xalqaro bozorlarda ohista-sekin qayta o'z xaridorlarini topmoqda. 3 yilda arasiga Afg'oniston bozori 5% bo'lgan. Avval 25-30% edi. Hozir Afg'oniston ichiga bozorimiz 5%. 95% bizning sotuvimiz bor. Shu qolinlik Afg'onistonga to'qiladi. Hozir ko'p tag'irotlar kelgan. Dunyo bo'yicha mardimni tag'iroti qolin marsasiga ranglar tag'irigan, dizaynlar tag'irigan, zavqlar tag'irigan bu hisobga bir tag'iroti umumiy kelgan qolin borasi. Afg'oniston qolin sanoati ayniqsa mamlakat shimolidagi chekka hududlardagi oilalar uchun asosiy daromad manbai hisoblanadi. Qolinchilar uyushmasi ma'lumotlariga ko'ra, Taliban ayollarga qarshi qo'ygan cheklovlaridan so'ng yana 300 ming ayol qolin to'qishga yuz keltirgan. Afg'oniston shimolida ishlab chiqarilayotgan bu qolinlar bu mamlakatni dunyoga tanishtirgan. Lekin so'nggi vaqtlarda qolinlarni dunyo va mintaqaga sodir qilish o'ngida turgan muammolar esa bu san'atni kelajakda muammolarga duch keltirishi mumkin degan tashvishlar ham paydo bo'lmoqda. Afg'oniston sanoat va tijorat vazirligining ma'lum qilishicha, joriy yilning 6 oy oxirida xorijga 9 million dollardan ortiq qolin va gilam sodir qilingan. So'nggi yillarda xorijiy sayyohlar va mamlakatga kelayotganlarning kamaygani tufayli Afg'oniston qolinlari hozirda ancha arzon narxlarda sotilmoqda. Bu kecha va kunduz og'ir sharoitlarda ishlayotgan qolin to'quvchilarning cho'ntagiga kamroq pul tushayotganini ham anglatadi.